Dasturimiz davom etadi. Ayni daqiqalarda poytaxtimizdagi Adiblar xiyobonida Alisher Navoiy haykali poyida o'zbek san'ati va madaniyati namoyandalari ishtirokida ma'rifat ulashib loyihasi doirasida ma'naviy tadbir bo'lib o'tmoqda. Uning ahamiyati va mazmun mohiyati xususida Mehroj Darxonov jonli efirda so'z yuritadi. Marhamat, efirdasiz. Assalomu alaykum, rahmat studiya. Poytaxtimizning Adiblar xiyoboni yoshlarning ko'nglida eng sevimli maskaniga aylangan boisi bu yerda aynan yoshlar ishtirokida uchrashuvlar, badiiy kechalar muntazam o'tkazish yo'lga qo'yilgan. Bugun aynan mana shu uchrashuvlarning mantiqiy davomi sifatida ma'rifat ulashib loyihasi amalga oshirilmoqda. Mana guvoh bo'lyapsiz, yoshlar o'zlarining san'atlarini namoyon qilyapti. Biz hozir mana shu loyiha doirasida amalga oshirilayotgan ishlar haqida, bugungi ma'naviyat ma'rifat kechasi haqida yonimizda suhbatdoshimiz bor va ulardan biz batafsil ma'lumot olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugungi mana shu yoshlar uchrashuvi haqida ma'lumot bersangiz, avvalambor o'zingizni tanishtirsangiz. Men Diyora G'aniyeva, Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati instituti yoshlar bilan ishlash ma'naviyat va ma'rifat bo'limi boshlig'i bo'lib faoliyat yuritaman. Ayni damda umuman aytadigan bo'lsak, Adiblar xiyobonida shu kunlarda ma'rifat ulashib loyihasi doirasida ma'naviy ma'rifiy kechalar uyushtirib kelinmoqda. Muntazam tarzda desak mubolag'a bo'lmaydi va bundan tashqari bugun ham Hamid Olimjon baxt va shodlik kuychisi deb nomlangan ma'naviy ma'rifiy kecha bo'lib o'tmoqda va ushbu kechada O'zbekiston Davlat konservatoriyasi Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati instituti hamda Botir Sokirov nomidagi Milliy estrada san'ati institutining faol yoshlari o'zlarining chiqishlari bilan o'z chiqishlarini namoyish etishmoqda. Va bundan tashqari ushbu loyihadan ko'zlangan asosiy maqsad yoshlarda ma'naviy ma'rifiy muhitni shakllantirish va bundan tashqari adiblar xiyobonidagi adiblarni hayoti va ijodini kengroq yoshlar o'rtasida targ'ib qilish va ularni yoshlarni va bu barnavon bo'ladi, to'g'rimi? Albatta. Bugungi bergan ma'lumotlaringiz uchun rahmat. Bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat. Hamkasbimiz Mehroj Darxonovga ma'lumotlar uchun minnatdorlik